Senatda odam savdosiga qarshi kurashish masalalari bo'yicha milliy komissiya yig'ilishi bo'lib o'tdi. Unda tizimda amalga oshirilgan ishlar, erishilgan natijalar va istiqboldagi vazifalar muhokama qilindi. Majlisda ta'kidlangandek, bugungi kunda mehnat munosabatlarini xalqaro standartlardan kelib chiqqan holda yanada takomillashtirish, xodimlarning ijtimoiy himoyasini kuchaytirish, qolaversa, mehnat sohasida gender tenglikni ta'minlash yo'nalishlaridagi ishlarni yanada takomillashtirish lozim. Tadbirda erishilgan natijalardan kelib chiqib, odam savdosiga qarshi kurashish va munosib mehnat tamoyillarini ilgari surish borasidagi kelgusida amalga oshiriladigan vazifalar belgilab olindi. Yig'ilishda O'zbekiston tomonidan xalqaro mehnat tashkilotining ratifikatsiya qilingan konvensiyalarini bugungi kunda milliy qonunchiligimizga implementatsiya qilish masalalariga ham e'tiborni qaratdik. Bugungi kunda biz mana 22 ta konvensiyani ratifikatsiya qilgan bo'lsak, bu asosiy konvensiyalar hisoblanadi va bu bo'yicha deyarli barcha qonunlarimizga implementatsiya bo'lgan, lekin uni biz doimiy yangilab, tahlil qilib, sohalar kesimida uni ijrosini ta'minlashga qaratishimiz kerak. Buning uchun esa bugun mana chora-tadbirlarimizga buni ham yo'l xarita qilib belgilab oldik. Bundan tashqari 2021-2025 yillarga mo'ljallangan mamlakatning milliy dasturi bor, munosib mehnat masalalari bo'yicha bu xalqaro mehnat tashkiloti bilan hamkorlikda qabul qilinadi. Mana shu dasturimizni 2024-2025 yillarga mo'ljallangan yo'l xaritasini ham bugun muhokama qildik. Tadbir davomida odam savdosiga qarshi kurashish masalalari bo'yicha Ichki ishlar vazirligi, munosib mehnat masalalari bo'yicha kambag'allikni qisqartirish va bandlik vazirligi rahbarlari, hududiy komissiyalar vakillarining hisobotlari ham eshitildi. Muhokama qilingan masalalar yuzasidan milliy komissiyaning tegishli qarori qabul qilindi.